bo'ladi. Bitta donasi 300 ming, 400 mingga turadigan karboksing terapiyani shu turishini 230 mingga olib, o'zingiz uy sharoitida qilsanglar bo'ladigan. Sizlarga mana shunaqa karboksing terapiya olib kelib qo'ydim qizlar. Sizlarga buni ichini ochib ko'rsataman, lekin kosmetologdagi effekt olishingiz uchun buni qanaqa tartibda ishlatishingizni yaxshilab tushuntirib beraman. Videoni oxirigacha ko'rib, o'tkazib olmanglar va menga obuna bo'lib qo'yinglar. Zo'r effekt olishingiz uchun enzimli pudra va pilingda yuzinglarni yaxshilab tozalab olib, cheska qilib olib, keyin karboksing ishlatsanglar, yuzingizda rezultati xuddi kosmetologdagi bo'ladi. Bu enzimli pudra poralarni chuqur tozalab beradi, qora toshlarni yo'qotib berishga yordam beradi. Bu bo'lsa peeling sifatga yuzdagi bir qavat o'lik terini olib tashlab beradi. Shu ikkalasidan keyin karboksing terapiyadan foydalanasizlar. Bu ko'rmas, uy sharoitida o'zingiz bemalol qilsanglar bo'ladi. Buni effektlari nima desanglar, yuzga lifting effekt beradi. Mana mashidan kremga o'xshagan gelli narsa chiqadi, yuzga va bo'yinga suriladi. Yuzdagi poralarni yopib beradi, ajinlarga qarshi ishlab beradi, dog'larni bitta ochartirib beradi, ugrilarni yo'qotib beradi, osilgan terini ko'tarib beradi, yuzga kislorod beradi. Zo'r buni foydasi qizlar, faqat to'g'ri ishlatishni bilsangiz effekti juda ham zo'r. Shundan mashina surgandan keyin yuzga va bo'yinga surgandan keyin mana bunaqa maskasi bilan bilib beraman. Ochib yuzga yopishtirasizlar. O'sha chirs qilgan ovoz eshitiladi, bo'yinga yuzga yopishtirasizlar, bo'yindagi chiziqlarni ham yo'qotib beradi. Yana to'liq ishlatilishini qo'lingizga olganingizda tushuntirib beramiz. 100% original Koreya mahsuloti qizlar. Do'kondan kelib xarid qilib kelsanglar, yoki dostavka qilib olsanglar bo'ladi.